Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la 'ilma lana illa ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Fadhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'ul mu'minin. Hasan ayrim masalani eslatib turamiz. Baholi qudrat deb aytgan edik. O'tgan darsda ayrim gapirish va hamda amal qilishdan oldin turishligi haqida aytgan edik. Vujubul ilmi qabla al-qawli va al-amal deb aytgan. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Va la taqfu ma laysa laka bihi ilm." إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا وزيز أنق بالمجان نرسل كتدان بولمين أنق بالمجان نرسل كيز حقدا أجت لرى دليل لرى بلان بالمجان نرسل كيز حقدا يفرمين خلاق إشلت لديان نرسل كوز إشلت لديان نرسل وهمدا قلب إشلت لديان نرسل حقدا albatta hali javob berasiz. Alloh subhanahu va taolo bu oyatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ma'lum bo'lmagan narsalarga ergashishdan qaytarib turibdi. Shuning uchun bilmasdan biron bir narsaga kirishlik joiz emas. Biron narsani qilmoqchi bo'lsangiz yoki biron narsani gapirmoqchi bo'lsangiz, modomiki bu narsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan olinadigan narsa bo'lsa, bu to'g'ridagi hukmni, dalilini bilmasdan turib tamoman gapirmang va unga kirishmang. Shuning uchun ilm talab qilishlik hamma holatda vojib, farz bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlar: "Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim." Ilmni talab qilishlik har bir musulmon, ya'ni erkak va ayollar uchun ham farzdir. Imom Shofiiy rahimahulloh aytadilarki: "Al-ilmu qismal, fardu aynin va fardu kifaya." Ilm ikki turlidir, ikki qismdir. Biri farzi ayn bo'lgan ilm, biri farzi kifoya bo'lgan ilm. Fa fardul ilmi علمك بحالتك التي أنت فيها فرز عين بولغن علم وزنجز قندي حالت بولسنجز شنو أرغانشلك فرز عين در تهارت المقصص تهارت نيشلك نسل أرغانشلك انجز فرز نماز المقصص نماز لغي ركن شرط أرغانشلك انجز فرز جهاد كتش المقصص جهاد خليابسز undagi barcha hukmlarni o'rganishligingiz farz. Uylanmoqchisiz, uylanishda er ayolning hayotida, ayolga bo'lgan munosabatda kerakli bo'lgan narsalarni hammasini bilishingiz bu farzdir. Nima qilmoqchi bo'lsangiz, albatta shundagi ilmni o'rganishligingiz farz ayn. Farzi kifoya esa bundan boshqa narsalar. Bu narsa sizga ma'lum bo'lsa, unda hozirgi kunda bizning zamonimizda ko'pchilik musulmonlar tomonidan tamoman beparvo bo'lib qolishini ko'rib turibmiz. Ular ilmsiz, savob so'ramasdan, halolligiga parvo qilmasdan yoki haromligiga parvo qilmasdan xohlaganlaricha shariat to'g'risida gapiraveradilar. Xohlaganlaricha amal qilaveradilar. Hatto ba'zi insonlar ishga kirishadi, boshidan yillar o'tib ketadi, lekin uning qilayotgan narsasi, gapirayotgan narsasi bu to'g'rimi, to'g'ri emasmi? Bu to'g'risida tamoman bir so'rab, uning hukmini tamoman bilmagan. Bu musulmonlar tomonidan bo'layotgan juda ham qattiq befarvolik. Shariat o'yinchoqdek. Bu ofat faqat avomlarga cheklanib qolmagan. Balki hatto shar'iy ilmga nisbatan yurgan insonlarga ham mana shu kasallik yuqib qolgan. Qarasangiz, xohlagancha fatvoni chiqarishadi. Xohlagancha kitobni ta'lif qilishadi. Xohlagan narsasini muboh qilishadi. Xohlagan narsasini
tekshirib, tagiga yetmasdan ixtilof bormi, yo'qmi, bunga qaramasdan aniq bilmasdan qaytaradi, ruxsat beradi. Agar siz fiqh to'g'risida mutaxassis bo'lsangiz, fiqh to'g'risida sizning bilimingiz bormi, boshqa bilim to'g'risida gapirishga haqqingiz yo'q. Tajvid to'g'risida biladigan bo'lsangiz, tajviddan boshqasiga o'ta olmaysiz. Tavhid to'g'risida bilasizmi? Boshqa fan bilan mashg'ul bo'lib, har bir dalilni o'rganmaganmisiz? Tavhiddan uyog'iga o'tishlikka haqqingiz yo'q. Hadis to'g'risida agar ma'lumotingiz bo'lsa, bo'ldi, bu shar'iy odam deb xohlagan fan haqida gapiravermaysiz. Buni tamoman unga ahli bo'lgandan keyin tekshirib har bir masalani, agar ijtihod ahli bo'lsangiz, ijtihod uchun kerakli bo'lgan ilmlardan xabaringiz bo'lsa, bundan keyin aniq bir nuqtaga yetib fatvo chiqarasiz. Yuqorida bir to'g'risida qattiq va'idlarni o'tgan darsda o'tgan edik. Alloh taologa Allohning sha'ni xususida bilmaydigan odamlar haqida kelgan va'idlar, qo'rqituvlar, tahdidlar haqida aytib o'tdik. O'zlarining xohish havolari bilan tamoman ilmsiz odamlarni adashtirayotgan odamlar holati qanday bo'lishligi haqida gapirdik. Alloh taolo aytadi: "Ala yabunnu ulaika annahum mab'udun li yawmin 'azim" dedi. Axir ular juda ham qo'rqinchli, dahshatli kunda qayta tirilishlarini o'ylamaydilar. Bu kundan qo'rqmaydilarmi deydi? Shariatimiz qiyomatgacha barcha xalqlarning foydalari, maslahati va manfaatlarini to'la to'kis suratda bayon etib berganligi haqida Ibn al-Qayyim rahimahulloh aytadilarki: "Wa hadha al-aslu min ahammi al-usul wa anfa'iha wa huwa mabniyun ala harfin wahidin wa huwa 'umumu risalatihi sallallahu alayhi wa sallam bin-nisbati ila kulli ma yahtaju ilayhi al-'ibadu fi ma'arifihim wa 'ulumihim wa a'malihim wa annahu lam yuhwij ummatahu ila ahadin ba'da وإنما حاجتهم إلى من يبلغهم عنه ما جاء به فلرسالته عمومان محفوظان لا يتطرق إليهما تخصيص عموم بالنسبة إلى المرسل إليهم وعموم بالنسبة إلى كل ما يحتاج إليه من بعث إليه في أصول الدين وفروعه فرسالته كافية شافية عامة لا تحوج إلى سواها ولا يتم الإيمان إلا بإثبات عموم رسالته في هذا وهذا فلا يخرج أحد من المكلفين عن رسالته ولا يخرج نوع من أنواع الحق الذي تحتاج إليه الأمة في علومها وأعمالها عما جاء به شريعة مصر قيامة كتاب خطر كيلاني بلغن نسلن تولتك سوزيك أولغنك حقده Ibn al-Qayyim aytadilarki, bu asl juda ham muhim, juda ham foydali bo'lgan asldir. Bu ham bo'lsa bitta harf ustida qurilgandir deydilar. Bu narsa payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning risolatlari, payg'ambarliklari, bandalar o'zlarining ma'rifatlarida, ilmlarida, amallarida nimaga muhtoj bo'lsalar, bu narsalarga umumiydir. Ya'ni nimaga ilm fan ma'rifat to'g'risida, amallar to'g'risida odamlar nimaga muhtoj bo'ladilar, ularga nima kerak, bularning hammasi to'g'risida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning risolatlari javob beradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ummatlarini o'zlaridan keyingi bironta bir odamga muhtoj qilib tashlab ketmaganlar, balki ummatlari faqatgina ularga payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam olib kelgan narsani yetkazadigan bir odamga muhtoj, yetkazadigan kishilarga muhtoj, yetkazadigan olimlarga muhtoj faqat xolos deydilar. Lekin payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning risolatlari barcha ma'rifat, ilm, amal hamma narsani o'z ichiga oladi deydilar.
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning risolatlari uchun saqlangan ikkita umumiy narsa bor. Buni xoslaydigan biron bir narsa yo'q. Palon narsaga xos bo'lib kelgan deb aytilmaydi. Shulardan bittasi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam odamlarning barchasiga, jinlarning barchasiga umumiy suratda yuborilganliklari. Faqat arablarga emas, barcha insonlarga, barcha jinlarga, ularning hammasiga risolatlari umumiydir. Yana shunday ular nimaga muhtoj bo'lsa, yuborilgan insonlar dinning aslida bo'ladimi? Ya'ni aqidaviy masalalar bo'ladimi? Farqli fiqhiy masalalar bo'ladimi? Bularning hammasiga nisbatan umumiydir. Nimaga muhtoj bo'ladilar? Aqida masalasida, boshqa har qanday masalada nimaga muhtoj bo'ladilar? Bu umumiydir. Hammasiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning risolatlari javob beradi deydilar. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning risolatlari yetarlidir va shifolidir va umumiydir. Boshqa biron narsaga muhtoj qilib qo'ygani yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirish u kishining risolatlarini odamlarning hammasiga yuborilgan deb isbotlash va hamda ular nimaga muhtoj bo'lsa, aqidaviy masala bo'ladimi, fiqhiy masala bo'ladimi, nimaga muhtoj bo'lsa, shularning hammasiga umumiy ekanligini isbotlash bilangina payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirdi. Bo'lmasa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirgan bo'lmaydi deydilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning risolatlaridan bironta bir odam chiqib ketmaydi. Ya'ni hammasi o'z ichiga olgan. Hammaga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning risolatlari umumiydir. Haqiqat qanday bo'lmasin, birontasi chiqib ketmaydi. Ummat nimaga muhtoj bo'lsa, ilmida muhtoj bo'ladimi, amalida muhtoj bo'ladimi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olib kelgan narsadan bironta bir haqiqat chiqib ketmaydi deydi. Hamma haqiqatni o'z ichiga olgan. Hammasiga javob beradi deydilar. Aytadilarki, vaqat tufiya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va ma tayrun yuqallibu janahihi fi samai illa zakara lil ummati minhu ilma va 'allamahum kull shay'in hatta adaba at-takhalli wa adaba al-jima'i wan-nawmi wal-qiyami wal-qu'ud wal-akl wash-shurb war-rukub wan-nuzul was-safar wal-iqama was-samt wal-kalam wal-'uzlah wal-khutbah والغنى والفقر والصحة والمرض وجميع أحكام الحياة والموت ووصف لهم العرش والكرسي والملائكة والجن والنار والجنة ويوم القيامة وما فيه حتى كأنه رأي عين وعرفهم معبودهم وإلههم أتم تعريف حتى كأنهم يرونه ويشاهدونه بأوصاف كماله ونعوت جلاله وعرفهم الأنبياء وأممهم وما جرى لهم وما جرى عليهم معهم حتى كأنهم كانوا بينهم وعرفهم من طرق الخير والشر دقيقها وجليلها ما لم يعرفه نبي لأمته قبله وعرفهم صلى الله عليه وسلم من أحوال الموت وما يكون بعده في البرزخ وما يحصل فيه من النعيم والعذاب للروح والبدن ما لم يعرف به نبي غيره وكذلك عرفهم صلى الله عليه وسلم من أدلة التوحيد والنبوة والمعاد والرد على جميع فرق أهل الكفر والضلال ما ليس لمن عرفه حاجة من بعده اللهم إلا إلى من يبلغه إياه ويبينه ويوضح منه ما خفي علمه وكذلك عرفهم صلى الله عليه وسلم من مكائد الحروب ولقاء العدو وطرق النصر والظفر ما لو علموه وعقلوه ورعوه حق رعايته لم يقم لهم عدو أبدا وكذلك عرفهم صلى الله عليه وسلم من مكائد إبليس وطرقه التي يأتيهم منها وما يتحرزون به من كيده ومكره وما يدفعون به شره ما لا مزيد عليه وكذلك عرفهم من أحوال نفوسهم وأوصافهم ودسائسها وكمائنها ما لا حاجة لهم معه إلى سواه وكذلك عرفهم صلى الله عليه وسلم من أمور معايشهم ما لو علموه وعملوه لاستقامت لهم دنياهم أعظم استقامة إدلر ابن القيم قبلن دوام دائت الدركي فيغنبرم صلى الله عليه وسلم أولا دن أتكبت له
o kişi osmonda ikki qanotini qoqib turgan bironta qushni ham qoldirmasdan bu ummatga o'sha qushdan bir ilmni zikr qilib ketgandan biron narsani qoldirmaganlar deydilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ummatlariga hamma narsani o'rgatib ketganlar. Hatto xalo odoblarini, hojatxonani odoblarini o'rgatganlar. Jimo qilish, ayol bilan qo'shilish odoblarini o'rgatganlar. Uxlash odoblarini o'rgatganlar, turish odoblarini o'rgatganlar, o'tirish odoblarini o'rgatganlar, yeyish odoblarini o'rgatganlar, ichish odoblarini o'rgatganlar, markabga minish odoblarini o'rgatganlar, markabdan tushish odoblarini, safar qilish safardagi odoblarini, bir joyda iqomatda bo'lsa bundagi odoblarini, tinch turish odoblarini, gapirish odoblarini, uzlat tanholik odoblarini va odamlar bilan aralashishlik odoblarini, boylik odoblarini, kambag'allik odoblarini, sog' salomatlik, kasallik odoblarini o'rgatganlar, hayot hukmlarini, o'lim hukmlarini barchasini o'rgatganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ularga arshni sifatlab berganlar, kursini sifatlab berganlar, farishtalarni sifatlab berganlar, jinlarni sifatlab berganlar, do'zaxni sifatlab berganlar, jannatni sifatlab berganlar, qiyomat kunini sifatlab bergan, qiyomat kunida bo'ladigan narsalarni xuddi o'zlari ko'zlari bilan ko'rgandek ummatlariga tushuntirib sifatlab berganlar. Yana shunday ularga ma'budlari va ilohlarini komil suratda tanishtirib ularga tanitganlar. Hatto ular robbilari va ma'budlarini ko'rib turganlaridek o'zlari ko'zlari bilan ko'rib turgandek eng yetuk sifatlar bilan oliy na'at sifatlar bilan sifatlab berganlar. Ularga payg'ambarlarni tanitganlar, ularning ummatlarini tanitganlar, ular uchun nimalar bo'ldi, ularga qarshi qavmlari bilan qanday holatlar ro'y berdi, bu narsalarni hammasini xuddi ularni ichlarida bo'lib turgandek qilib sifatlab berganlar. Ularni tanittirganlar, shuningdek yaxshilik yo'llarini, yomonlik yo'llarini, buning daqiqlarini, buning kattalarini bironta bir payg'ambar o'zining ummatiga, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan ilgari biron bir payg'ambar tanitib bermagandek tanitib bergandir. Ya'ni bironta bir payg'ambar o'zining ummatiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdek bunday narsalarni tanishtirmagan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'lim dahshatlarini ularga tanishtirganlar, o'limdan keyin barzaxda bo'ladigan holatlarni tanishtirganlar. Yana shunday barzaxda bo'ladigan ne'matlarni va barzaxda bo'ladigan ruhga, badanga bo'ladigan ne'mat va azoblarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'rgatganlar. Biron bir payg'ambar u kishidan boshqa bunchalik suratda tanitmagan. Shuningdek ularga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tavhid dalillarini, nubuvvat dalillarini, qayta tirilish, yana shuningdek kufr, ahli talol, adashgan firqalarning hammasiga rad berish dalillarini o'rgatib ketganlar. Buni bilgan odamlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan boshqa hech kimga muhtoj bo'lmaydi. Faqatgina bu narsalarni yetkazadigan insonlarga, faqat buni bayon qilib beradigan insonlarga, bundan yashirin bo'lgan narsalarni aniqlab, ravshanlashtirib, ochib, oydin qilib beradigan insonlarga yana muhtoj bo'ladi, boshqa hech narsaga muhtoj bo'lmaydi. Shuningdek payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam urush hiylalarini o'rgatib ketganlar. Dushmanga yo'li qanday bo'ladi, buni o'rgatib ketganlar. Yana shunday payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ularga qarshi qanday makruh hiyla qilishlarini o'rgatib ketganlar. Nusrat yo'llarini va hamda g'afar yo'llarini o'rgatib ketganlarki, agar ummatlari shu narsalarni biladigan bo'lsa, yaxshilab aql qiladigan bo'lsa va uni haqiqiy suratda rioyat qiladigan bo'lsa, dushmanlari hech qachon ularning ro'parasida oyog'i bilan tura olmaydi. Shuningdek payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam iblisning hiyla dayranglarini o'rgatib ketganlar. Yana shunday qaysi yo'l bilan kelishlarini, yo'llarini va iblisning hiyla dayranglaridan qanday saqlanish kerak, qanday saqlanadi, bu narsalarni hammasini o'rgatib ketganlar. Yana shuningdek iblisning yomonligidan qanday saqlanish kerak, kerakli suratda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'rgatib ketganlar.
Shuningdek, nafsning holatlari, uning sifatlari, uning ichidagi yashirin narsalar to'g'risida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ma'lumot berganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan boshqa hech kimga muhtoj bo'lmaydigan darajada payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam nafsni, uning sifatlarini tanishtirib o'rgatib ketganlar. Shuningdek, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu hayotdagi odamlarning ishlarini o'rgatib ketganlar. Agar bu narsalarni biladigan bo'lsalar, shu narsalarga amal qiladigan bo'lsalar, ularning dunyolari eng yetuk suratda to'g'ri va mustaqim bo'ladi albatta. Muosir ulamolardan bittalari o'zlarining Ash-Shari'atul Islamiyya Shari'atun Kamila degan xutbasida shunday deydi: "Nahnu na'rifu anna kulla shay'in fihi takhassus. Falimada la yakunu al-islam kadhalik? لماذا نعتبر الإسلام كالأن مباحا يتكلم فيه أي إنسان ويهرف بما لا يعرف ويتجرأ على الله وعلى كتاب الله؟ إسلامي شريعت شامل شريعت كامل شريعت degan xutbasida shunday dedi. Biz har bir narsaning taxassusi bor ekanligini bilamiz. Medik meditsinaning o'zining mutaxassislari bor, o'zining spetsialistlari bor. Nima uchun endi islomda taxassus bo'lmasin? Siz agar operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, xohlagan odam sizni operatsiya qilmaydi. Xohlagan odam bu narsaga jur'at etmaydi. Xohlagan odam sizni qorningizni yoki operatsiya qilinadigan joyingizni yorib jur'at bilan bu ishni qilmaydi. Modomiki bu hayotimizda bo'layotgan narsa bo'lsa, nima uchun islomda bu taxassus bo'lmaydi? Nima uchun har bir narsani bir o'rganib, keyin gapirmaymiz? Nima uchun biz har bir narsani o'rganib, keyin amal qilmaymiz? Nima uchun islomni biz xohlagan inson, xohlagan narsasini gapiradigan bir maydon qilib olamiz? Xohlagan inson xohlagan narsasini gapiraveradi. Xohlagan narsasini aljiraveradi. Alloh taologa jur'at qilaveradi. Allohning kitobiga jur'at qilaveradi. Nima uchun? Nima uchun siz jarroh bo'lmaysiz? Nima uchun siz xohlagancha mexanik bo'lmaysiz? Nima uchun xohlagan odam xohlagan narsasiga jur'at qilmaydi, lekin shariat to'g'risida xohlagan narsasini gapiraveradi? Har bir narsaning taxassusi bor. Eng birinchi shuning uchun islomda taxassus bo'lishligi lozim. Chunki biz bu dinimizni birinchi o'rganaylik. Har bir narsada gapirmoqchi bo'lsak, birinchi o'rganaylik. Alloh subhanahu va taolo barchamizni bilib, keyin gapirishlikka, bilib, keyin amal qilishlikka, bilgan narsalarimizga muvofiq amal qilishligimizga o'zi muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Assalomu alaykum.